Salom do'stlar, akukalar, sizlar YouTube'dagi Uz Buxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib, bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Hamda videoroligimizni Odnoklassniki Telegram'da podelitsa qilishni ham esingizdan chiqmasin. Xo'sh, bugun 2023-yilning 19-fevral sanasi. Bugungi videoroligimizda 5 tonnalik Isuzu narxi bo'ladi. Unda biz videorolikni boshladik. Bu ekranda ko'rib turgan Isuzu 5 tonnalik Turbo kompressor NQR 2017 yıl ishlab chiqarilgan holati alo 5 ta 100 talik temir metan gaz baloni mavjud probeg 500 ming kilometr yurgan 6 ta balon ham yangi ekan narxi 35 ming dollar deyilyapti yana kelishiladigan joyi bor ekan to'liq ma'lumot uchun telefon nomer 90 bilan 516 66 44 telefon nomeriga telefon qilib bu 5 tonnalik Isuzu haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu Isuzumiz Jizzax viloyatida. Sizlar bilan Uz Buxoro kanali admin o'tkuri bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling.